Jon qizim, meni kechir. Bilib qildimmi, bilmay qildimmi, bilmayman. Jon bolam, kechir. Aslida seni ayashim kerak edi. Seni ko'p qiynadim, o'ylamay gapirdim, dilingni og'ritdim. Hozir vijdonim qiynalyapti, qizim. Nimaga harakat qilyapsiz? Hozir ovqatlandingiz-ku? Farhod akam qorinlari ochibdi. Shunga tezda bir nima pishirib beray degandim. Bo'pti, menga qarang. Shu men hovliga chiqqanda ko'zimga ko'rinmay yuring. Odamni ko'nglini sovishi oson. Lekin isishi qiyin. Men ham bu xonadonga sizlarni xizmatinglarni qilish uchun kelganman. Ko'chadagi itni ham boshini silab non bersangiz, oldingizga keladi, tepib o'tsangiz tishlaydi. Inson ham xuddi shunaqa. Mehr bergan odamni oldida qolgisi keladi. Bunaqa gaplarni qaydan yodlab oldingiz? Oyingiz kelib o'rgatib ketdimi? Maftuna, sen kuchlisan. Sen bu dardni yengasan, qizim. Men bunga ishonaman. Sizni xafa qilmoqchi emasmanu, lekin kasallik bilan kurasha olmayapti. Lekin umid qilyapmiz.